Assalomu alaykum, o'rtoqlar, yaxshimisizlar? Sog' salomat yuribsizlarmi? Savdoyingizlar bo'lyaptimi? Aziz do'stlar, mana hozir sizlarga biz mana ko'rsatadiganimiz bu xuji, erkaklar uchun, xuji ayollar uchun, erkaklar uchun, yoshi kattalar uchun xuji bu. Mana bunday rangda hamda mana bunday rangda xujilarimiz bor. Boshqa rangimiz ham bor, lekin bundan hozir ozroq, ozroq bo'lsa ham endi sekin-sekin chiqyapti. Hozir payti bo'lsangiz, nechta chiqqan bo'lsa, sizlarga оптом beraveramiz. Bularning narxini ham gaplashamiz. Narxi hozircha bizda aniq bo'lmagan, sababi bu hali tayyorlanmoqda. Chiqyapti, lekin 1-2 kunning ichida bizda tikilib chiqib, упаковка lanib mana bunday holatga keltiriladi. O'shanda bizga murojaat qilaverasizlar. Xo'jalarimiz ham bor. Bemalol murojaat qilinglar. Hozir buni payti, chunki ikki iplik ichidan kiyib oladigan juda chiroyli qilib tikilgan. Tikilishiga o'zi biz tikilishiga va materialimizga javob beramiz. Kelinglar, olinglar, ko'ringlar. Adresimiz Farg'ona viloyati, Beshariq shahri, Sirdaryo ko'chasi, 46-uy, Luksiantex korxonasi. Sog' bo'ling, salomat bo'lingizlar. Telegram raqamlarimiz video описание siga yozib qo'yamiz. Sog' bo'lingizlar. Kutamiz barchangizlarni.